İkinci müstakil davlatlar hamdostligi sport o'yinlari dasturidagi o'q otish, yengil atletika, futzal kabi bir necha turlar bo'yicha bahslar poytaxt chetidagi Uruchi hududida tashkil etilgan. Ayniqsa Uruchi nomli sport saroyida bo'lib o'tayotgan mini futbol musobaqasi ishqibozlar tomonidan jiddiy qiziqish bilan kuzatilyapti. Mazkur sport anjumanining 19 yoshgacha bo'lgan sportchilardan tuzilgan jamoalar ishtirok etayotgan mini futbol musobaqasi nizomiga ko'ra ro'yxatdan o'tgan 5 jamoa davra tizimida navbati bilan bir-biriga duch keladi. İkinci gün ikkita o'yin bo'lib o'tdi. Birinchisi de Qirg'iziston vakillari Ozarbayjonlik tengdoshlarini 5-2 hisobida mag'lub etdi va turnir jadvalidagi dastlabki 3 ochkosini qo'lga kiritdi. Bir gün avval qardoshlarimiz Rossiyaga boy bergan edi 0-3. Bugün kunning ikkinchi o'yinida O'zbekiston futzalchilariga aynan ruslar ro'baro kelishdi. Qonarlisi ajoyib jamoamiz dunyo miqyosida juda kuchli hisoblangan Rossiyaning muvaffaqiyatli yurishini to'xtata oldi. O'ta keskin va murosasiz kechgan to'qnashuv 3-3 hisobida tugadi. O'ziga xos iroda va matonat namunasini namoyish eta olgan yosh kichik futbol ustalarimiz hakamning yakuniy shtagi yangrashiga atigi 17 soniya qolganda mag'lubiyatni durangga aylantirishdi. Kecha Ozarbayjondan kelgan raqiblarining birgina to'piga 7ta gol qaytarish orqali o'zaro uchrashuvni o'z foydasiga hal qilgan mezbon Belarus sportchilari bugun dam olishdi. Futzalchilarimiz bugun mahalliy vaqt bilan soat 16:30 da Ozarbayjon bilan kuch sinashadi. Eslatib o'tamiz, Toshkent vaqti Minskdan 2 soat oldinda.